Ha, bir xo bekorga chaqirmasdan, akam. Cho'nchagimni jaraq jaraq pullaga to'ldiradigan qilsam-ku. Bu xo'roz sovug'ing kamida ikkita donasi 100 000ga xo'roz sovug'ida-yu. Ha, baraka top, bir xon. Endi aldab so'zlab 100 000, 150 000ga olsam, hali sho'ra olgan ko'ksdagi bozorga borib sotaman. Hozir mana shunaqa odamlarni aldab aldab pul oladigan zamonda yashayapmiz. Yashab bir xon. Bir xon, nechi pul olsam bilan? He, 600 mingga ketib qolsa kerak bu. Sen degan, bir xon. Nechta bor? Beshta, beshta, oltita bor ekan. He, oltita. Yaxshi bu. Man degan narsa qanaqa 3000 desa, 3000 beraman, akam. Yedi to'g'ri ekan. Kerak bu. Ayrim, akam, 150 000 beraman, akam. Degan narsa san ham 3000 desa, man ham 3000 desam. Baraka. Bo'ldi, akam. Hozir ushlab tur. Oyog'ingni yorib tashlamasin. Yaponiya ham bor ekan ichida. Ha, yapon bor. Shuni berib oling, ketaman. Akam, aka, sen ular yedi to'g'ri ekan. Tuxum qo'yadimi, qo'ymaydimi? Qo'yadi. Voy, eng qizig'i, uyni Shunda. Ertaga menga muammo bo'ldi ekan. Yo'q, Bo'ldi, rozi bo'lgin, xatmi? olsin. Qop olib kel, endi bor. Tamam. Bor, qop olib kel, solaylik. Burxon, qop olib keldingmi? Olib kela qol, qop. Olib keldim mana. Olib kel. Mana olib keldim. Ushlab turaman telefonni. Ana, qanaqa ushlaymiz endi? Hayda. Menga hayda. Yeriga qolib ketdi ya. To'xtab, yoqib qo'y. Yoqib qo'y. Ertaga olib bittani o'zing ochib qo'yasan. Sen harakat ol. Yaxshiliging ishlatgan. Sog' bo'l. Yaxshi, boq. Yo'g'u o'zim shu g'iybatchiga so'zim shu: kunim sizga qolmasin, bizni g'iybat qilganlar charchamasin, tolmasin, meni yomon ko'rganlar kunim sizga qolmasin, bizni g'iybat qilganlar charchamasin.